Assalomu alaykum Surabazani aziz obunachilari. Bugun sizlarga samakalash aboylarimizning narxlari va rasvetkalari bilan tanishtirib o'taman. Hozir biz bazamizga kelib oldik. Birinchi o'tirib yangi gladka aboyimizdan boshlayman. Xo'p, bu aboyimiz yangi kelgan akalar. Buni ko'rib turib hamma bir xil rangdami deyapti. Unaqa emas. Bular endi ya'ni falgali bo'lib chiqishni boshladi. Hop, bir chiqarib olamiz shekilli buni. Chiqarmasdan ham qarang. Ko'rsatish. Chiqaramiz aka. Ozgina. Hop, mana akalar. Ko'rib turishingiz mumkin. Buni rasvetkasini ichida bo'ladi. Yangi falgali bo'lib chiqishni boshladi. Yangi travertirli, attachentali bo'ladi. Hop, bularda har bittasini o'zini rasvetkasi yozilgan bo'ladi. Kodlari bilan ko'rib turishingiz mumkin. Bularni narxlarini ham bir yo'la aytib o'tib ketaman. Narxlari 1 kvadrati 35 ming so'mdan. Avval videolarimizni ko'rsanglar 38 ming, 40 mingdan qo'yardik. Bu ham yangichasi, yangi rasvetkada. Xohlasa ham narxlarni tushirdik. Hop, bu yerda ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Ancha ob'yom katta. Do'kon chiqaruvchi akalarimiz bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqsanglar, do'konlar bilan ham ishlaymiz billa-billa. Bu yerda endi g'ishtli aboylarimizga ham ozgina narxlar tushirganmiz akalar sizlar uchun. Hop, buni ham kilaylarni ham bir yo'l ko'rsatib o'taman. Masalan, mana ekan. Bemalol ochib turib, samakalaykali aboy akalar bilasizlar. Hech qanday usta kerak emas buni yopishtirgani. Bemalol bitta yopishtirasizlar, ushaveradi. Hech qanday xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Hop, endi tepaga chiqamiz akalar. Rasvetkalarni ham ko'rsatib o'taman. Mana akalar, tepaga chiqib oldik. Chiqib aboylarimiz turgan joyga. Rasvetkalarni ko'rib turishingiz mumkin. Hop, xudo xolasa chiroyli ranglari bor akalar. Bu yerdan ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Chiroyli ranglari bor. Yangicha mana shunday rasvetkalari ham bor. Xudo xohlasa o'zingizga didingizga yoqqanini tanlab ketishingiz mumkin. Hop, bu yerda mana shunday ranglari ham bor, chiroyli. Kulrang. Kulrangni ham bilsanglar akalar, любой joyga tushib ketaveradi. Ancha kirishuvchan rang. Hop, bu yerda mana bunday ranglarni ko'rib turishingiz mumkin. Bu yerdan ko'rsatib qo'ying. Svetimiz yo'q shekilli bu tomonda. Hop, ko'rib turishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Hop, yana hop, mana shunday. Qora bilan oq naqsh sifat aralash. Deyapti akalar. O'zgina chiroq kamlik qilyapti. Hop, bu yerda ham o'ta, qani. Tasini olaylik. Mana. Gulli ranglari. Ayollar xonasigami, bog'chalargami ketaversa kerak. Hop. Mana shunday ranglari ham bor. Hop, endi bularning narxini aytib o'tib ketaman. 1 kvadrati 35 ming so'mdan. Bilsanglar buni 40 ming, 45 mingdan sotganmiz g'ishtli aboylarimizni. Hop, 35 ming so'mdan bemalol bazamizga kelib xarid qilib ketishingiz mumkin. Narxlar manzilimizni aytib o'tib ketaman. Andijon shahar, Soy eski Majzavod ichida. Endi yangiligimizni sizlarga ko'rsataman akalar. Hop. Telefonga kiramiz. Biz ya'ni o'z programmamizni yaratdik akalar. Ko'rib turishingiz mumkin. Yaqinroqdan ko'rsatib qo'ying. Mana stroy baza deb turib kirasizlar. Tilni tanlaysizlar o'zingizlarga yoqqan inglizcha, ruscha, o'zbekcha. Tanlaysizlar. Mana endi stroy baza deb turib chiqib turadi o'rtada. Kirasizlar. Hop, birinchi bu yerda so'rayapti, siz Andijon shahridanmisiz? Andijon shahridan bo'lsa, yoki o'zgartirish qila olasizlar. Biz Andijon shahridanmiz. Mana kirib oldik. Hop, ozgina internetimiz ishkallik qilyapti. Bu yerda hamma mahsulotimizni onlayn xarid qilishingiz mumkin. Hop, birinchi olib turib zakaz qilishdan oldin sizlar birinchi olib turib ro'yxatdan o'tib olasizlar. Ro'yxatdan o'tish qilamiz. Hop. Nomeringiz necha edi, operator? Aytavering. 77. Ha. 702. 702. Ro'yxatdan o'tish qilamiz. Kod boradi.
kelishi kerak. Telefon raqamiga SMS yuboring. Biz ozgina 1 minut ichida kod keladi. Video cho'zmaslik uchun atmay qilib turamiz biz buni hozir. Ozgina shunaqa g'aram bo'lib qoladi. Xullas, kirasizlar, mahsulotni nechta olishinglarni tanlaysizlar. 2 ta, 3 ta, 10 tagacha bemalol cheklanmagan miqdorda. Va bu yerda muddatli to'lovga bir yo'la rasmiylashtirsanglar bo'ladi. Keyin bunda har bitta nima deydi, narsa zakaz qilib olganinglar uchun sizlarga cashback yoziladi 1% dan. Ko'rib turishingiz mumkin. Har bitta mahsulotimizni qo'shib qo'yganmiz. Ko'rib turishingiz mumkin. Onlayn xarid qila olasizlar. Bugungi videomiz shu bilan tugadi akalar. Manzilni aytib o'tdim. Andijon shahar Soy eski Mazut ichida bemalol programmamizdan kirib xarid qilishinglar ham mumkin yoki o'zinglar bazamizga kelib tanlab ko'rib ketishinglar ham mumkin. Sizlarni stroy bazada kutib qolamiz.